Pulimiz ko'p, примерно 1,5 million atrofida bo'lishi kerak. Assalomu alaykum hammaga. Самойка biznesida daromad qanaqa bo'ladi degan akalarimizga hozir 2-3 kunlik savdosini ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin, ichida pulimiz ko'p, примерно 1,5 million atrofida bo'lishi kerak. Sababi bu boksda 1 million 400 qanchadir chiqdi, bu yoqda ham xuddi shunaqa atrofida bo'lishi kerak. Самойка biznes qilaman deb o'ylanib turgan akalarimizga mana реальный счёт lari, skrinshotni ko'rsatib qo'yaman, отчетностini. Bilasizlar, bizni промой apparatlarimizda отчет topshiradigan tizim bor. Bu knopkani 1, 2, 3, 4, 5 sekund bosib qo'yib yuborganingizdan keyin mana serverga ma'lumot uzatadi. Ma'lumot uzatgandan keyin ichida qancha pul yig'ilganligini o'sha bizni maxsus programmamiz orqali, merchant kabinetimiz orqali ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Unga mana shunaqa mayda, lekin serdaromad biznes turi kerak bo'lsa, bemalol Промой kompaniyasiga murojaat qilishlari mumkin. Промой – barakali biznes.